mimarlı navlarda agar payvand kılınmasa o nav köpaymaydı. Şu payvand orqali bizler o'sha navlarda istiqbolli yangi sifatli navlarda payvand qilamiz ve o'shandan sifatli ko'chat yetishtiramiz. O sifatli ko'chat yetishtirish uchun o'z vaqtida payvandni qilishni boshlash kerak. Mana doğrusu bu yerde payvand taglarini nima qilib ko'rib o'zimizga bir nima oldik. Mana tajriba oldik. Bu yerda mana yarim pakana MM106, M9, qolaversa Mirablana, Gizela degan masalan gloss payvand taglar, yaxshi payvand taglar to'g'risida olimlar, ilmiy xodimlar bilan suhbatlashib oldik. Hozir bu yerda biz hozir eng ayni iyul, avgust oyi payvand, kurtak payvandining mavsumiy davri hisoblanadi. MM106 payvand tagimizda olmaning yangi navlarini, hozir mana chet davlatdan oxirgi 10 yilda kirib kelgan yangi navlari, Jeremy, Pink Lady, Golden Delicious olma navlarini biz hozir ulayapmiz. Uning asosiy payvand ustini olishimiz onalik bog'larimiz mavjud bizda. O'sha onalik bog'larimizdan unga e'tibor qilib, o'sha olmasini, hosilini ko'rib, keyin olib kelib bu yerda kurtaklarni ulaymiz. For that type of system you need ikki davlatning qishloq xo'jaligi sohasidagi hamkorligi avvalo oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan. Bu masala bugungi kunning dolzarb vazifasi sanaladi. Birgalikda ishlab chiqqan loyihamiz doirasida Hindiston va O'zbekiston sharoitida o'sadigan mevali daraxtlarni almashish nazarda tutilgan. Buning uchun tuproq iqlim sharoitlarimiz o'rganiladi. O'zbekistonlik olimlar bilan bu borada bir qator ishlarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Qolaversa, aqlli qishloq xo'jaligi yo'nalishida ham bir qator loyihalarni boshlash arafasida turibmiz.